Assalomu alaykum qadrli muxlis. Qatar mezbonlik qilayotgan jahon chempionati 2-tur o'yinlarini Uels Eron uchrashuvi boshlab berdi. Eronliklar Angliyadan uchragan yirik mag'lubiyat alamini uning qo'shnisi Uelsdan oldi. Kerush shogirdlari o'zlarini bunga tiklangani o'yinning boshidayoq bilindi. Balki Uelsliklar biz ham yirik g'alaba qozonamiz degan o'y bilan maydonga tushgandir. Ammo Azmunning jamoadoshlari maydonda ancha mazmunli o'yin ko'rsatishdi. Dramatik o'yinning asosiy voqealari Uels darvozaboni 86-daqiqada qo'polligi sabab mundialdagi ilk qizil kartochkaga loyiq ko'rilib maydondan chetlatilgach ro'y berdi. O'yinni chiqib turgan forslar qo'shimcha daqiqalarda ham ustunlikni hisobda aks ettirishga urinishdi. Nihoyat 90+8-daqiqada Chechmi gol urdi. Birinchi turda alamli achchiq ko'zyoshlarini to'kkan eronliklar ko'zlariga ikkinchi turda beixtiyor quvonch ko'zyoshlari qalqdi. Beyl boshliq Uelsliklar esa 90+11-daqiqada yana darvozalardan to'p olib chiqishga majbur bo'lishdi. Bu safar ushbu ishni Rezayan uddaladi. Shu tariqa Eron 3 ochko bilan oxirgi o'rindan 2-chi o'ringa ko'tarildi. Oxirgi 3-chi turda esa ularni AQSh bilan bo'ladigan muhim uchrashuv kutib turibdi. Uchrashuv 29 noyabr kuni o'tkaziladi.